Davom etamiz. Tojikiston pillakorlari O'zbekiston tajribasi asosida ushbu sohani rivojlantirishga qiziqish bildiryapti. Qo'shni mamlakatda O'zbek ipak sanoati uyushmasi bilan hamkorlikda pillani qayta ishlash korxonasi ishga tushirildi. Pillachilik sohasida O'zbekiston tajribasi Tojikistonda o'rganilmoqda. Gap shundaki, ikki davlat rahbarlarining oliy darajadagi uchrashuv va muzokaralarda imzolangan sanoat kooperatsiyasida hamkorlikni yanada chuqurlashtirish va kengaytirishga oid yo'l xaritasida ham aynan pillachilik tarmog'idagi manfaatli aloqalar rivojiga alohida e'tibor qaratilgan. Shu bois O'zbekiston Respublikasi ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi hamda O'zbek ipak sanoat uyushmasi vakillarining Tojikistonga o'zaro bordi keldilari oxirgi yillarda yanada jonlangan. Aloqalar albatta besamar ketmayapti. O'zbek ipak sanoat uyushmasi hamda Tojikistondagi Mannonov xususiy korxonasi o'rtasida Xo'jand shahrida Atlasi Rano ipakchilik klasteri faoliyati yo'lga qo'yildi. Ushbu korxonaga O'zbekistondan 10 ta mato to'qish dastgohlari olib borib o'rnatildi. Yurtimizdagi soha mutaxassislari ushbu korxonada bo'lib, mahalliy ishchi xodimlarga amaliyot o'tadilar. Bu yerda xuddi O'zbekistonda kabi pillachilik klasterini va pillachilik tizimini bu yerda tashkil qilish rejalashtirilgan. Hozirgi kunda o'zbek mutaxassislar tomonidan Tojikiston Respublikasining ipakchilik sohasidagi salohiyati olimlar tomonidan to'liq o'rganib chiqildi va O'zbekiston tajribasini Tojikistonda qo'llash amalga oshirilmoqda. Bu o'z navbatida hududlarda ishsiz bo'lgan ayollarni ish bilan ta'minlanishiga olib keladi. Tojikistonda bo'lib o'tgan navbatdagi muzokaralarda sanoat va yangi texnologiyalar vazirligi mas'ullari bilan istiqbolli rejalar ko'rib chiqildi. O'zbek modeli asosida qo'shni mamlakatda ham pillachilikni rivojlantirishga doir dastur va rejalar ishlab chiqishga kelishib olindi. O'zbekistonlik hamkorlar bilan pillani qayta ishlash, yangi texnologiyalarni o'zlashtirish borasidagi aloqalar yanada rivoj topmoqda. Biz buni yurtingizda ushbu sohaga qaratilgan davlat e'tiborining samarasi deb bilamiz. Shu kunlarda O'zbek ipak sanoat uyushmasi mutasaddilari Tojikistonda bo'lib o'z tajribasi bo'lishmoqda. Pillachilikda o'zbek modelini amalda qo'llashdan manfaatdormiz. Ishonamanki, oxirgi yillarda yurtingizda pillachilik sohasida erishilgan yutuqlarni amalda qo'llash biz uchun imkoniyatlar ko'lamini yanada kengaytiradi. O'zbek ipak sanoat uyushmasining ko'magi bilan Dushanbe shahridagi Pillai Tojik aksiyadorlik jamiyatiga pillani qayta ishlash, ipak eshish, pillani quritish, shuningdek 26 ta atlas va adras hamda gilam to'qish dastgohlari yetkazib berildi. Pilla ozuqasi bilan ta'minlash maqsadida birgina shu yilning o'zida 1 million dona tut ko'chati, pilla yetishtirish uchun 20 ming quti sanoat ipak qurti urug'lari olib borildi. Eng muhimi, ikki mamlakat xalqlari o'rtasidagi mushtarak munosabatlar ana shunday manfaatli hamkorlik bilan yangicha mazmunga ega bo'lmoqda.